های های تسلیم بولشتیم چاپ گلدیلر مه بوشنگ ارزیده بلکی سن سنتینلنی قایتارش اوچون شونچ اورندیم اندی باری قدرت اونده بو سن اوچون فاجعه سن منگه اقل اورگتیپسنمی هلی دسیپتیکونلرنینگ سیارانی اشغال قیلیپتی اما اندی بوشلیقلاری بوشقا بیرینگیز من بوشلیق بولمن من دایم بوشلیق بولگانمن Yana bir daqiqadan keyin hech kim bo'lasan, Sentinelni yugurdagan. Tushundingmi? Otoch. Ta. Sen noto ta local di. Sen adasti. Şemaz en jasur senedi. Ama doğru karar kabul kılmadın. Sayyoramız yaşaydı. Kaçanlardır boy edik. Barçamaz. فقط بیتم از قلم از شندین ما های بو میره سیارم میره که Bo'lmasa-da, butun boshli sayyorani saqlab qoldim. Qahramonman deb o'ylayapsanmi? Yo'q, men bor yo'q eltuvchiman. Mana! Minoralar ham yoqilgan. Shoshilish kerak. Qimirla, qimirla, tez, tez, tez. Minora ham yoqiq. Bora qolinglar. Kelishib olishimiz kerak. Niyatim bitta, yana sardor bo'lish. Mensiz kim bo'larding, Brian? Gapir, kim bo'larding? Hozir buni aniqlab olamiz. Optimus, men doim bir narsani, irqimiz yashab qolishni istaganman. Nega senga xiyonat qilganimni tushunishing kerak. Sen menga xiyonat qilmading. O'zingga xiyonat qilding. Time.
Seni sevaman. Men esa seni. Yagona istagim senga bergan va'damni buzmaslik. Sozingni eslab qolaman. Doim yonimda bo'l. Va'da beraman. Uzuklar.